Assalomu alaykum. Destination B2 23. unit relative clause, ya'ni nisbiy gaplar deyiladi. Nisbiy gap va participle sifatida o'shlarni ko'rib chiqamiz bugun sizlar bilan. Xo'sh, bu mavzu Destination B1 da ham bor edi. Agar bu qiyinlik qilsa, Destination B1 dagi menimcha ancha osonroq berilgan tushunishga. Demak, boshladik. Relative clause. Relative clause nima? Relative clause ikkita gapni bitta gap qilish uchun ishlatiladi desak ham bo'ladi. Yoki yangi gap boshlamasdan nuqta qo'yib, yangi gap boshlamasdan ikkinchi gapni ulab ketish yoki kimdir yoki nimadir haqida gapirayotgan bo'lsak, o'sha narsaga qo'shimcha ma'no berishda ishlatiladi asosan. Xo'sh. Mayli, qoidasini o'qiylik. Relative clause give us extra information. Yani relative clause nisbiy gapda bizga qo'shimcha axborot berar ekan about something or someone, ya'ni kimdir haqida yoki nima haqida. Or yoki identify which particular things or person we talking about, ya'ni yoki deyapti aynan qaysi bir shaxs yoki narsa haqida gapirayotganligimizni ifodalamoqchi bo'lsak, biz relative clause'dan foydalanar ekanmiz. Ba'zi bir nisbiy olmoshlar bor. Xo'sh, nisbiy olmoshlarning ham ishlatilish o'rni bor relative clause'da. Masalan, which. Which degan qaysi, qaysiki deb tarjima qilsak to'g'ri bo'ladi. For things and animals. Narsa buyumlar, xohlagan narsa buyum va xohlagan hayvonlarga nisbatan faqatgina relative clause'da which'dan foydalanar ekanmiz. Masalan, did you see the film? Which was on TV last night? Ya'ni kecha sen filmni ko'rdingmi? Qaysiki kecha, endi mana bu yerda aniqlashtiryapti. Qaysiki kecha televizorda o'tgan, ya'ni bugundan oldin o'tgan kuni bo'layotgan filmni ko'rdingmi deb so'rayapti. Ya'ni bu yerda film narsa bo'lganligi uchun which bilan kelgan. Xo'sh, who? For people, ya'ni who kim degan o'zi nimada? Demak, odamlar uchun ishlatilar ekan. And animal when we want to give them personality. Va hayvonlarga ham kamdan kam hollarda ishlatilar ekan. Qachonki ularning shaxsiyati haqida gapirsak, masalan, Distinction B1'da esingizda bo'lsa, bu it bizning itimiz, Benji laqabli. U 8 yoshda deganda o'sha paytda who kelgandi, ya'ni hayvonlarga nisbatan, ya'ni aynan bir hayvonning personality, ya'ni shaxsiyatiga alohida e'tibor berib, ismi, yoshi, nima qiladi, nima yeb ichadi, o'shalarga alohida urg'u beradigan bo'lsak, who'dan. Agar shunchaki umumiy qilib aytib ketadigan bo'lsak, which'dan foydalanamiz ekan. Xo'sh, when'dan qachon foydalanamiz? When'dan four times, vaqtlarga nisbatan foydalanar ekanmiz, ya'ni kecha xo'sh, mayli misolni o'qiymiz. Do you remember the day when we went? When we meet. Xo'sh, esingdami deyapti, biz qachon uchrashganimiz, ya'ni biz qachon uchrashganimiz esingdami, ya'ni vaqtga nisbatan, o'sha paytda when bilan ishlatilyapti, vaqtga nisbatan. Xo'sh, where, ya'ni where endi bu for place, o'rin joyga nisbatan nisbiy gaplarda where ishlatiladi. This is a place where they filmed Citizen Kane. Ya'ni bu joyda ular film suratga olishgan. Qaysiki mana shu aktyor bilan yoki bu kinoning nomi bo'lishi mumkin. Demak, muhimi bizga mana shu joy, ya'ni mana shu joyda film suratga olingan deyapti, ya'ni o'rin joyini bildirayapti. Why? Why for reasons, ya'ni why sababini bildirar ekan biror bir narsaning, ya'ni aynan nima uchun shunday bo'layotganligini. Masalan, that's the reason why he is so popular. Sababi nimada uning bu darajada mashhur bo'lishining, deyapti. Ya'ni biror bir narsaning sababini why bilan beramiz. Whom. Whom bu vosita to'ldiruvchi, kimni deb tarjima qilinadi. Masalan, for people asosan odamlar uchun ishlatiladi. Qachonki relative clause'ning to'ldiruvchisi bo'lib kelsa, demak, o'zi biz odamlarga who'dan who nisbiy olmoshdan foydalanib ishlatar edik. Lekin whom'dan ham foydalanishimiz mumkin ekan. Qachonki relative clause gap qismimizda shaxs to'ldiruvchi bo'lib kelsa, ya'ni odam. Is that man? Is that the man whom we saw at the cinema yesterday? Ana odam qaysiki
O bana o adamı tanıyorsan mı? Biz keçe kino tiyatrda körgen de yaptı. Yani o bana o adamını demek kim ne? O bana o adamını doldurucu olup geliyor. O şey için hem whom işletilgen bu yerde. Hoş, whose for possession yani egelik ne? Karaşlilik ne bildiradı? Demek karaşlilik ne bildirse mesela benim hoş, benim singlim Kayski, onun müşüge, cüdeyem benim cığım geti geldi degen payda uşa payda hus yani singlimning mushugi yani kimga da qarashliligini bildiradigan gapda ishlatiladi. Xo'sh, endi watch out qismiga qaraymiz. Watch outda bizga alohida e'tiborimiz qaratish kerak bo'lgan narsalar berilib ketadi. When the relative pronoun who or which demak quyidagi relativ nisbiy almashlar who yoki which'dan keyin is the subject of the relative clause. Agar bu relative clause gap nimaning egasi bo'lib kelsa deyapti, ya'ni subject egasi relative clause qismining. You don't need another subject, ya'ni siz ikkinchi egani qo'yishingiz shart emas deyapti. Ya'ni bitta gapda faqat bitta ega bitta kesim bo'ladi. Ikkita egaga bitta kesim bo'lib qolmaydi. Demak, siz nimada relative clause qismli gaplarda who yoki which shunga o'xshagan nisbiy almashlar ega bo'ladigan bo'lsa, ulardan keyin alohida yana bir marta ega qo'yish shart emas. I admire Jude Law who always works hard on his films. Ya'ni men zavqlanaman, yaxshi ko'raman Judy Law degan odamni, qaysiki u, ya'ni endi bu yerda Judy Law'dan keyin virgul var. Mana Judy Law erkak kishi va odam bo'lganligi uchun who kelyapti bu yerda va aytayaptiki men Judy degan nimani rejissor shekilli adashmasam yoqtiraman deyapti. Qaysiki u juda ham qattiq ko'p mehnat qiladi o'zining suratlar filmlarini nima filmi davomida filmlarni suratga olish davomida deyapti. Demak mana bu ikkinchi nimada chizib qo'ygan mana he shart emas ya'ni who deganda yetarli deyapti. Ya'ni u ham ega bo'lib kelyapti kim degan so'roqqa javob bo'lib deyapti. Xo'sh, keyingisi whom is quite formal. Ya'ni whom ya'ni vosita to'ldiruvchida kimni degani quite formal degani quite sal yoki ko'proq rasmiyroq hisoblanadi deyapti. Who'ga qaraganda ya'ni it is natural in informal English ya'ni bu tabiiy norasmiy tildagi ingliz tilida ishlatishimiz mumkin ekan who'ni whom'ning o'rniga even when it is usually put to the preposition at the end of the clause and use who. Demak, bu yerda nima deyapti? Boya yuqorida aytgandim whom agar shaxs inson vositani to'ldiruvchi kimni degan so'roqqa javob bo'lib kelsa who emas whomdan foydalanamiz degandim. Lekin bu yerda aytyaptiki whomning o'rniga biz whodan foydalansak bo'ladi. Lekin bu norasmiyroq ya'ni tabiiy bo'lmagan odatda foydalanilmaydi deyapti. Lekin foydalanishi ham mumkin. Va after preposition ya'ni predloglardan keyin faqatgina biz whom'dan foydalanishimiz mumkin deyapti. Ya'ni predlog keladigan bo'lsa gapda faqatgina whom'dan foydalanamiz, who'dan emas. Masalan, is that the man who we saw at the cinema yesterday? Ya'ni u ana odamni ko'ryapsan, taniyapsanmi? Qaysiki kecha biz uni kinoteatrda ko'rgan. Demak, bu yerda u ana odamni to'ldiruvchi bo'lyapti. Mana bu yergacha bu yoq qismi to'ldiruvchi odatda whom ishlatilishi kerak, lekin ba'zida norasmiy jihatdan biz whom ishlatishimiz mumkin ekan. Agarda gapda deyapti to'ldiruvchi kelsa deyapti, ya'ni uzr to'ldiruvchi deb preposition keladigan bo'lsa, albatta 100% whom ishlatishimiz mumkin mumkin deb whom ishlatishimiz kerak deyapti. Masalan, Charlie Chaplin was a comic genius. To whom all comedians owe a great deal. Charlie Chaplin komiklerinin büyük dahası yani kızıkçılarının büyük dahası idi deyapti. Barcha kızıkçılar undan qarzdor. Yani bu yerde of qarz manası da kelgan, lekin pul manası da emas. Yaxshilikka yaxshilik manası da yoki bir manevi ruhi jihatdan qarzdorlik yani moddi ko'rinishda emas ma'naviy tomonlama qarzdorlik nazarda tutilyapti bu yerda. Demak ko'p agreed deal degani
Ko'p degani demak, hamma qiziqchilar undan qarzdor deyapti. Demak, lekin deyapti, predlogni gapning oxirida qo'llasak deyapti, biz xundan foydalanishimiz mumkin. Xuddi shu gap shu tarjima chiqadi bunda ham. Odatda mana shu birinchi strukturadan foydalanganimiz yaxshi. Where can be replaced by a preposition which. Biz deyapti, whichning where bilan whichning o'rnini almashtirishimiz mumkin. Where keladigan, ya'ni o'rin joy keladigan joyda biz in which'dan foydalanib, ya'ni predlogga in which'ni qo'shib, where ning o'rnida foydalanishimiz mumkin deyapti. Lekin bu less formally can rasmiyroq deyapti, ya'ni odatda o'zi where ishlatiladi o'rin joyga nisbatan. We can put the preposition at the end of the clause, ya'ni clause gapli qismining oxiriga qo'yishimiz kerak. The theater where yoki when our theater deyapti, ya'ni bu qaysiki I first acted is somewhere around here, ya'ni shu yerlarda, ya'ni shu teatrning atrofida men kinoga tushgan yoki rol o'ynagan deyapti. O'sha yerda where asosiy obyekt kinoteatr bo'lganligi uchun o'rin joy where bo'lgandi. Lekin biz predlogdan keyin ya'ni the city in which deb ham berishimiz mumkin ekan. Lekin bu ko'cha tilida nima ofisial emas, rasmiy emas. Ko'proq agarda IELTS'da nimada bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan foydalangan yaxshi. Xo'sh, keyingisi we can do the same thing with the with when. Demak, biz agar bir xil nima bo'ladigan bo'lsa, deyapti, when'dan foydalanishimiz mumkin deyapti. Masalan, do you know the year when the first western was made? Sen bilasanmi yilni deyapti? Western g'arbliklar o'ylab topishganligini, ya'ni ishlab chiqqanligini kalendarni deyapti. Ya'ni qaysi o'rin joy ma'nosida kelgan g'arb ma'nosi o'zi o'rin joy va g'arbliklar o'sha yerda yashovchilar, ya'ni ikkalasi ham bir narsa bo'lganligi uchun when'dan foydalanishimiz mumkin. Xo'sh, buni ich in which'dan ham foydalanishimiz mumkin ekan, lekin odatda when'dan foydalangan yaxshi. Xo'sh, relative clause'ning ikkita turi bor. Non-defining relative clause bor va defining relative clause bor. Xo'sh, non-defining relative clause degani nima? Non-defining relative clause simply to give us more information about something or someone. Ya'ni qo'shimcha nisbiy non-defining relative clause-da ya'ni qo'shimcha axborot beradi deyapti. Ya'ni kimdir yoki kimdir haqida yoki nimadir haqida qo'shimcha axborot beradi deyapti. Lekin bu o'sha axborotsiz ham gapning ma'nosi mavjud bo'ladi non-defining relative clause-da. The sentence make complete sense without the relative clause. Ya'ni relative clause qismisiz ham gapdan ma'no mazmun saqlanib qoladi deyapti non-defining-da. Yaxshilab shu joyga e'tibor bering. Ishlatilishi to give extra information about something or someone. Ya'ni bizga biror narsa yoki shaxs haqida qo'shimcha ma'lumot berish uchun ishlatilgan ekan. Misol uchun Ray Watson who started in Bandits, ya'ni Ray Watson degan odam qaysiki u Bandit degan filmni kinoga olishlarni boshlagan, is considering making a film based on the life of Einstein. Ya'ni bu yerda balki Einsteindir. O'sha odamning hayot based degan asoslangan, hayotiga asoslangan, ya'ni nima deydi, hujjatli yoki film hayotiy voqealarga asoslangan tarzda olinishiga rozi bo'ldi deyapti. Endi mana bu who ikkita virgulni orasi relative non-defining relative clause gapli qism. Agarda biz buni olib tashlasak ham Ray Watson is considering, ya'ni Ray Watson rozi bo'ldi o'sha odamning hayotiga asoslangan kino olishga. Gapda ma'no bor, hech qanaqa o'zgarish yo'q. Faqatgina gapga qo'shimcha ma'no bermoqchi bo'lsak, biz foydalanishimiz mumkin non-defining relative clause'dan. Watch out qismi. Non-defining relative clause are separated from the rest of the sentence by commas. Ya'ni non-defining relative clause boshqa gap qismlardan virgul bilan ajratilinadi deyapti. Ya'ni mana bu yerda sizlarga ko'rinayaptimi bilmadim. Virgul qo'yilgan va bandits so'zidan keyin ham yana virgul qo'yilib, bu gap alohida qora bilan nima qilib ajratilgan. Demak,
non-defining relative clause virgül bilan ikkala tarafdan ajratib qo'yiladi. Xo'sh, keyingisi we cannot leave out, ya'ni biz tushirib qoldira olmaymiz. The word which introduce the relative clause and we cannot use the word that instead. Ya'ni biz boyagi yuqorida ko'rgan mana bu relative clause'larimizni non-defining relative clause'da tushirib qoldira olmaymiz deyapti va tushirib qoldira olmaymiz va ularning o'rniga biz z-dan ham foydalana olmaymiz deyapti. Hozir biz sizlar bilan defining relative clause'ni ko'ramiz. Defining relative clause'da tushirib qoldirish ham mumkin. Mana bu nimalarni relative pronomlar, nisbiy olmoshlarni va o'shalarning barchasining o'rniga mana bu z-dan ham foydalanishi mumkin. Lekin bu faqatgina defining relative clause'da, bu non-definingda emas. Xo'sh, mana ustidan chizilgan nimada z bilan ishlatilmaydi va tushirib ham qoldirilmaydi deyapti. Keyingisi which can refer back to the whole of the sentence. Which deyapti refer aloqador bo'ladi butun bir boshli gapga deyapti. Ya'ni we finally got tickets for the concert. Biz va nihoyat chipta oldik, bilet oldik deyapti konsertga. Which was we lucky. Ya'ni bu ishimiz juda ham omadli bo'ldi. Ya'ni deyarli chipta qolmagan bo'lishi mumkin. Ya'ni chipta topganligimiz omadli bo'ldi deyapti. Bu yerda aytayapti, it doesn't mean the concert was lucky. Ya'ni bu yerda konsert omadli bo'ldi demayapti. It means getting tickets for the concert was lucky. Ya'ni bilet sotib olishimiz omadli bo'ldi deyapti. Ya'ni bu yerda butun bir gapga tegishli deganda nima deydi? Bu virguldan buyoqdagi gapga emas, ko'proq bunga tegishli bo'ladi. Gapni ma'nosiga e'tibor berish kerak bo'ladi bunda. Masalan, konsert omadli bo'ldi deb ayta olmaymiz, ya'ni kim san'atkor uchun omadli bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin biz uchun bilet olganligimiz omadli bo'ldi, ya'ni o'sha konsertga kirishimiz uchun bilet olganligimiz. Xo'sh, endi sizlar bilan defining relative clause'ni ko'ramiz. Defining relative clause'ning non-defining relative clause'dan asosiy farqi non-defining relative clause'da boya sizlar bilan non-defining deb aytgandik. Mana buni tushirib qoldirsak ham mana bu qismni tushirib qoldirsak ham gapda hech qanday ma'no o'zgarmaydi. Egaki ism gap saqlanib qoladi deb aytgandik non-definingda. Lekin definingda o'shani tushirib qolib bo'lmaydi. Mana to tell us which one of a group, ya'ni bizga aytadi bitta guruhini of things people we are talking about. Ya'ni butun bir boshli guruhga yoki odamlar, narsalardan bittasini ajratib olib, o'shanga qarshi ishlatamiz. Aynan o'sha bitta narsani qolgan narsalarga qiyoslaymiz. Masalan, the book which I have read was the best of all. Bu kitob qaysiki men o'qigan shu paytgacha eng yaxshisi barcha kitoblarga, ya'ni mana bu bitta kitobni qolgan barcha kitoblarga qarshi qo'yapti, ya'ni qiyoslayapti. Mana shu paytda bu yerda mana watch out qismiga qaraylik. Shu yerda non-defining relative clause are not separate from the rest of the sentence by commas. Ya'ni komma degan virgul degani. Demak, defining relative clause'da gaplar virgul bilan ajratilmas ekan. Chunki buni tushirib qoldiradigan joy yo'q. Albatta nimada qatnashishi kerak gapda. Yoki the one who is wearing a blue shirt is Justin Timberlake, isn't it? Ya'ni ko'k blue shirt. Ya'ni ko'k shim kiyib olgan ana u odam Justin Timberland. Shunday emasmi deyapti. Ya'ni bu yerda butun bir guruhga qarshi, ya'ni Justin Timberlandni o'sha yerda 30-40 ta odam bo'lsa, o'shalarga qarshi solishtiryapti. Ya'ni o'shalarga alohida biz aynan kim haqida gapirayotganligimizni ma'lumot beryapti. U yerda faqat o'sha odamga ko'k nima kiyib olgan bo'lishi mumkin, qolganlari boshqa rangda kiyib olgan bo'lishi mumkin. Xo'sh, vacho qismini birinchi nimasini o'qidik, ikkinchisi we can also use that to introduce the relative clause. Ya'ni biz relative clause nisbiy olmoshlarning o'rniga barchasining o'rniga who ga ham, where ga ham, which ga ham, whom ga ham z-dan foydalanishimiz mumkin. Hammasining o'rniga tushadi deyapti.
Fakat yine defining relative clause, yani yukarıda gördük, non-defining de zaten faydalanış mümkün emez. Kengisi, we can often leave out the word hoş, which introduce the relative clause when it is the object of the clause. Eğer de yaptı, biz nisbi olmuşlarını bayağı ki bana who, which, that'larını de yaptı, çürüp kaldırışımız mümkün. Fakat yine defining relative clause'da, non-defining de çürüp kaldırış mümkün emez deyip bayağı ettik. Demek defining relative clause'da nisbi olmuşlarını biz çürüp kaldırışımız mümkün iken. Hoş ki ingenime notice that we do don't need a preposition where we use where and when. Where yoki or yok where yoki when'dan faydalansak deyapti biz preposition prelude işletmez ekanmiz. Demek the theater where I first boyagi misol. Hoş demek bundan keyin in prelude yoki when'dan keyin ham in prelude'ni işlete olmaz ekanmiz. Demek where yoki when'dan keyin biz prelude işletmez ekanmiz defining relative clause'da. Hoş defining relative clause'ni boya ettik. Defining relative clause'siz gap ma'no anglatmay qoladi. Ya'ni gapda ma'no mazmun qolmaydi. Masalan, non-defining'da gapdagi ikkita virgulning orasida gapni tushirib qoldirsak ham ma'no hosil bo'ladi, lekin non-defining'da unaqa emas. Bunda faqat o'sha defining bilan birgalikda nima beradi? Yangi bir ma'no beradi. Xo'sh, agar bu relative clause'ga tushunmasangiz, distinction B1'da o'tganmiz. Buni mana sal osonroq varianti yoki unga ham tushunmasin. Grammar kitobidan darslarda ham bu mavzuga to'xtalganmiz. O'sha yerlardan ko'rib olishingiz mumkin. Darslarni, video roliklarni agar tushunmasangiz, bemalol kommentariyada yoki Telegram orqali bog'lansangiz, tushuntirishga harakat qilamiz. Va endi participle. Participle degani bu sifatdosh, ya'ni sifatdosh degani xullas bu 3 xil bo'ladi sifatdoshlar, present participle, ya'ni present simple'dagi sifatdoshlar va fe'llarga ing qo'shish bilan yasaladi. Masalan, mana appearing yoki playing, ya'ni to'g'ri fe'llarga ing qo'shish bu present simple'ning participle'ni sifatdoshini hosil qiladi. Keyingisi past participle. Past participle asosan fe'llarning, noto'g'ri fe'llarning 3-chi shakli, to'g'ri fe'llarga esa ed qo'shilgan shakli hisoblanadi. Va perfect participle. Perfect participle have ga ing qo'shiladi, ya'ni having bo'ladi va undan keyin past participle, ya'ni V3'dan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, participle sifatdoshlar, agar ona tilni yaxshi o'qigan bo'lsangiz, siz ravishdosh nima, sifatdosh nima, harakat nomi nima, o'sha narsalarni farqiga borib tushunasiz degan umiddaman. Qisqa qilib aytadigan bo'lsam, ravishdosh bu ravishning fe'lga xoslangan yoki tuslangan shakli. Sifatdosh ham xuddi shunday. Ya'ni sifatning fe'lga xoslangan shakli. Kelishgan degani qanday kelishgan qiz deylik, yaxshi. Kelishgan qiz, qanday qiz? Kelishgan, ya'ni bu yerda qanaqa qiz emas, qanday bo'ladi? Ya'ni harakat ozgina aytaman, sifatning sifat odatda narsa buyning belgisini ifodalasa, u endi o'sha fe'lga xoslangan shakli, ya'ni harakat ozgina kelishgan deganda, ya'ni chiroylirashgan, ozroq fe'lga xoslangan shakli mavjud. Buni yaxshiroq tushunish uchun menimcha ona tilidan YouTube'da videolar juda ham ko'p, sifatdosh yoki ravishdosh tushsangiz, nimasini chiqarib beradi. Nima deydi? O'sha mavzular bilan chiqarib beradi. Xo'sh, endi ishlatilishi qachon ishlatiladi? To follow preposition and conjunctions, ya'ni prelude va bog'lovchilardan keyin biz faqatgina present and perfect participle'dan foydalanishimiz mumkin ekan. By appearing in that cigarette advert, ya'ni paydo bo'lishi bilan sigaret reklamasida deyapti, he damaged his acting career, ya'ni uning nimasiga, mavqeyiga putur yetdi, ya'ni aktyorlik sohasidagi yoki biror bir nimadagi obro'yiga putur yetdi. Chunki u sigaretni reklama qilib chiqqanligi uchun uning obro'yi tushib ketgan, ya'ni chunki yosh bolalarga ta'siri katta, agar biror mashhur odamlar o'shanaqa
zararlı narsalarını reklama qiladigan bo'lsa, yosh bolalar ham qiziqib berilib ketishi mumkin. O'shaning uchun ham obro'yi tushib ketdi, deyapti. Ya'ni bu yerda mana by predlogdan keyin kelgan, bu yerda ham after predlogdan keyin kelgan. Xo'sh, demak, ko'rdik. Keyingisi to explain the reason for something, ya'ni biror bir narsaning sababini ifodalasa, nima uchun shunday bo'layotganligini ifodalasa ham present va perfect participle'dan faydalanır ekanmiz. Mesela, being quite good looking, Ralphie decided to make a career as a model. Onun judayam chiroyli bo'lishi, ya'ni chiroyliligi uchun kelishgan bo'lganligi uchun Ralphie degan qiz endi qaror qabul qilibdi o'zini model sohasida ish faoliyatini davom ettirishga. Demak, ko'rdik. Nima uchun aynan model sohasida ish faoliyati? Chunki sababi u juda ham chiroyli kelishgan ekan. Xo'sh, keyingisi perfect past having seen the film before, men buni oldin ko'rganman, deyapti. I knew what was going to happen. Nima sodir bo'lishini bilaman, deyapti. Demak, sababini ifodalab beryapti, nima uchun shunday yoki nima bo'layotganligini. Xo'sh, keyingisi to talk about action happening at the same time. Ya'ni to talk about action happening, ya'ni aytayotgan, gapirayotgan narsamiz sodir bo'layotgan bo'lsa, ayni shu vaqtda, the same time degani bir xil vaqt, ayni shu damda, ya'ni bunday bo'ladigan bo'lsa, present participle'dan foydalanishimizga to'g'ri kelar ekan. Masalan, waiting for the show begin, ya'ni show ko'rsatuv yoki biror bir dastur boshlanishini kutish, I felt really nervous. Bu mening jig'imga asabiylashtira boshladi, mening asabim chiqdi, ya'ni nima, jahlim chiqa boshladi, deyapti. Ya'ni nutq sodir bo'layotgan total about, ya'ni biror narsa haqida gapirilayotgan payti sodir bo'layotgan narsa, ya'ni u ham kutib o'tiribdi biror nima boshlanishini, ham o'sha kutish davomida jahli chiqib ketyapti. Keyingisi to replace some relative clause, ya'ni ba'zi bir relative clause'larning o'rnini almashtirgan paytimizda ham biz present yoki past participle'dan foydalanishimiz mumkin ekan. Masalan, bu yerda directing bo'ladigan bo'lsa, endi bu yerda o'zi aslida who is directing bo'lishi kerak edi. Demak, o'rin almashib, tushirib qoldirsa ishlatilar ekan. Deyarli o'zi bu nimani ishlatmagan ma'qul, chunki bu ko'pchilik buni chuqurlashtirib o'rganmaydi, o'shaning uchun ham bu grammatik jihatdan xato qilgan shekilda deb nima qilib yuboradi, noto'g'riga chiqarib yuboradi. Agar o'qigan bo'lsa, yaxshi o'rgangan bo'lsa, tushunadi. Ko'pchilik e'tibor bermaydi bunga. Xo'sh, keyingisi to talk about past action happening in sequence. Sequence degani ketma-ket sodir bo'ladigan. Ketma-ketligi qanday? Seriesdan farqi, seriesda ketma-ket sodir bo'ladi, xohlagan joydan sodir bo'ladi unda. 1-chi, 3-chi, 5-chi yoki 3-chi, 4-chi, 5-chi, lekin sequence'da albatta 1-chi sodir bo'lgandan keyin 2-chi sodir bo'lishi kerak. 1-chi, 2-chisi 1-chisiga aloqador bo'lgan, ketma-ketligi mana shunda. Xo'sh, bunda perfect participle ishlatilgan ekan. Having finished my homework, I decided to go to cinema. Ya'ni men qaror qabul qildim. Yugoslavyani bajarib bo'lganimdan keyin men kinoga borish haqida qaror qabul qildim. Demak, bu yerda asosiy nima? Yugoslavyani bajarib bo'lgan birinchi va uningdan keyin kinoga ketgan. Xo'sh, as an alternative passive form, ya'ni passive form degani biz bilardik, to be plus verb 3, ya'ni qildi emas, qilindi. Majhul nisbat bo'lardi, kimdir qilardi, o'shaning alternativ, ya'ni alternativ degan muqobil varianti past participle ekan. O'zi to be plus past participle bo'lgan, to be tushib qolar ekan shunchaki. Made to wait, the actor began to get very annoyed. Ya'ni kuttirilishi deyapti, ya'ni biror aktyor biror joyda kimnidir prodyuser yoki rejissyorni kimnidir kutyapti, ya'ni kuttirilishi deyapti kimdir tomonidan. Aktyorning jahli chiqa boshladi, g'azabiylasha boshladi, asablana boshladi, asabiylasha boshladi deyapti. Xo'sh, vachotga qaraymiz. You have to be careful, siz ehtiyot bo'ling, deyapti. That the participle and the rest of the sentence both refer the same subject. Mana bu participle'lar ing bilan tugaydigan yoki ed bilan tugaydigan ing'lar va gapning qolgan qismi, deyapti. Ikkala egaga ham taalluqli bo'lishi mumkin mana shu sifatdosh, deyapti. Masalan, watching TV I saw a
news report about Hollywood. Yani men televizor ko'rayotib, nima Gollywood haqida yangilik eshitib qoldim, deyapti. Endi ikkinchi gapda aytyapti ki, watching TV. Xo'sh, ikkinchi gapda televizorda deyapti, ya'ni televizor gapda ega bo'lib kelgan Gollywood haqida yangilik berib qoldi, ya'ni Gollywood haqida yangilik eshittirildi, aytildi yoki biror bir nima report xabar berildi, deyapti ya'ni. Xo'sh, shuning bilan bugungi darsimizga yakun yasaymiz. Bu yoqda uyga vazifalar berilgan, kitobni orqasida javoblari, tushunmasangiz bemalol kommentariyada yoki Telegram kanalimiz orqali aloqaga chiqsangiz tushuntirishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelasi darslarda uchrashguncha xayr.